Armiyaga ketyapsizmi? Ha. Mani uydagilar Abduqodir Husanovga beravermoqchilar. Kim edi u? Toshkent Cityga o'tibdilar-ku. Manchester City'da garang. A o'sha futbolchida. Ha, u kelib sangullanarmikan? Boshqa odam qurib qoptimi? A nima, man eshik qisganmi? Sani eshik emas, darvoza qisgan u. Qarab tur, men armiyaga borib, o'sha Abduqodir Husanovingdan ham zo'r bo'lib kelaman. Sen hali afsuslanasan, qarab tur. Ulim, shu armiyangga borma. TikTokda batil matil qilib, PUBG mabjini o'ynab yuraverda. U yoqda issiq ovqatingdan kim xabar oladi? E, men boraman. Borib erkak bo'lib kelaman. He, menga qara. Bobang kelgan, qani ruxsat berarmikan, ey? Ha, bu Abduqodirni olayotgan puli o'zimiz so'mda qancha bo'ladi? Ha, shu fit million so'm bo'ladi otam. Ha, bobojon. A birovni pulini hisoblab o'tirishdan boshqa tema yo'qmi? Ha, hozir butun dunyoda shu tema bo'lyapti-da, bolam. Ha, nima mo'ltallab o'tiribsizlar? Ey, ota, nevarangiz armiyaga ketaman deb yotibdi. Armiya? Ha. Ey, yig'ishtir armiyangni, bo'lmaydi. Mana man 4 yil союз payti Sibirda xizmat qildim. Yirtiq сапог da kartoshka tozalab pol artib umrim o'tib ketdi. Bekorga дембель lar urib tishimni sindirdi. Bundan ko'ra balogermi bo'lsang bo'lmaydimi? Bulongir. Shuda televizorlarda ko'ramiz, Davron to'g'ri shularniki mazza qilib yashayapti. Ana. E, nima desanglar deylar. Men baribir boraman, bobojon. Bo'pti, bobo, men ketdim. To'xta, non tishlab ket. Non nimaga? E, sonoma qaytib kelishing uchun-da. A, men o'lgan ketyapmanmi, bobo? Ma bolam, ma. E, shoshma. Ha, magazinda noni bo'lmaydi. Beva ayol yopgan non bo'lishi kerak. E, men ketdim, ya. Voy o'lay. Oyog'im qaltirayapti. Qaltirama jigar. Bo'ri bo'lsang bo'ridek bo'l. Askarlarni zo'ridek bo'lgin. Tekson! Bo'ri, qaltiramang bo'ri. Katta hayot endi boshlandi. Ketdik yigitlar. Ya bu kiyimlar mangami? Katta xolangga kimga bo'lar, sangada. Boshdan oyoq сапог beryapsizmi? Bu сапог yangimi? Nima eski bo'lsin bu? Bobom aytganda eski yirtiq сапог beradi deganda. Kechirasiz, jigar. Nima? Jigar. Ha, jigar uyingda bo'ladi. Serjant Azamatov bo'ladi. Bor sochingni oldirib kel. Uzr. Serjant Azamatov, Sanchas qayerda? Nima qilasan? Qornim og'riyapti. Tavba qildim. A bu kelgandan sanchasi so'rayapti. Sharmanda. Uzot uyg'on! Uzot uyg'on! Uyg'onamiz! Ay, nima bo'lyapti? Urush-purush bo'lyaptimi? Serjantim, nima bo'lyapti? Nima unda harakat qilyapsizlar? Ey, bir bosarim tur. E, qo'ysangchi jigar, ozgincha uxlaylik. Ya serjantim keldi. Assalomu alaykum. Tirik askar! Bo'lyapti. Ya bo'ldi, bo'ldi. Vaqtli turamiz ekanda. Nima qilaylik biz hozir? 6 bo'ldi-ku hali. Ya, ba, restoranda ham bunaqa ovqat yo'q-ku. Muhabbat sen chiroylisan. Sevdim shu qizni. Hozir kelaman. Ovqatim yema. Yaxshi qiz. Sizga gul bersam, menga non berasiz. Hey! Очередь da tur, biz ham gul beraylik. Ey, sariq pishak, sanlarga boshqa qiz yo'qmi? Nima men yaxshi ko'rgan qizga gul bermoqchisan? Jigar, часть da faqat shu qiz bor ekan-u. Ey, boshqa qiz yo'qmikan? Yo'q-de. Ha, men beray shunga, nima aniq qilyapsan? Men beray, men katta-ku. Tur o'rningdan so'ka qizi. Kartoshkani tozala, qo'llarni art. Tinchlikmi, Mansurov? Serjantim, bobom aytdi, kartoshka tozalaymiz ekan. Bu bobong davrida qolib ketgan u kartoshka tozalash. Uxla. Serjantim, TikTokda battle qilsam bo'ladimi? Men senga uxla dedim. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi, jigar. Yo'ldaman. Boryapman. Ha, bo'ldi, san uchun har doim поддержка daman, jigar. Qayoqqa borishim kerak, jigar? Nima bu, lunatikmi bu? Lunatik. Ey jigar. Serjantim nima qilyapti u? Uyqusirayapti manimcha. Qanday uyg'otsak bo'ladi? Voy, ho'llatda olib kel. Ho'llatda. Xo'p, bo'ladi. Qo'ying, qo'ying. Serjantim, qo'ying. Bos, bos, bos. Jigar, serjant qayerdaman man? Tirqing qilsin, sharmanda qilding odamni uyqusirab o'l. Lunatikmisan? Lunatikmisan? Nima qilyapsan, jinni? Salom, askarlar. Kim qo'shiq aytishni biladi? Men, jigar. E, pochchangni borib jigar deysan. Xo'p, bo'ladi, pochcha. Uyla. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, hey yaron. Safga tur. Xo'p. Jinni bu, jinni. Mansurov, qo'shiqni sen aytasan. Xo'p, bo'ladi. Uni bosgan tuprog'ingni saqlashingda. Ota onang ishonchini oqlashingdan, Vataningga xizmat qilish xohlashingdan. Ko'tarib yuboring, aka. Jalol Temur ruhlarin shod aylagin sen. Yo, bu baribir boshqachada. Ey, atmaska. 7 oydan beri sanchasda yotibsan. Sana xizmat qilging kelmayaptimi? Xizmat qilgim kelyapti, qornim og'riyapti-da. Yana bir 3 oy yotgin, xudo xolasa armiya ham tugaydi. Usta, qaytganingiz rost bo'lsin. Sizsiz qabriston g'uvillab qolgandi lekin. Ey, so'taxo'zi, sal erkak bo'lgin. Bor, undan ko'ra sochingni oldir. Odam bo'lib qoptimi, usta? Voy, askar bolam keldi mana. Onajon, bo'ri askar o'g'lingiz keldi. Hech qaysi askar mendek mardonavar xizmat qilmadi, onajon. Kasal bo'lib qolmadingmi, bolajonim? Chivin ham chaqqani yo'q. E, ha, hali ham daraxt ushlab o'tiribsanmi? Ana futbolistga tegmadingmi? Ana Abduqaffor aka Husanov akagami? Ha? U fake ekan-ku. Dadam bersam ham sizga beraman deyapti. E, balochani yebdi. Endi men o'ylab ko'raman. E, men qara. Ana Pep Guardiola nomerini beraymi? Nimaga? Ha, bir telefon qilib so'ra, aniq o'tibdimi, yo'qmi? Asalam umidvor bo'lib o'tirma mana yerda. Biz borki yurtimga yov nazar solmas. Mardlar safidaman, jasur sher yurak.